yaqin kunlarda bo'lib o'tilishi kutilayotgan saylov to'g'risida kim qanday ma'lumotlarga ega keling filialimiz professor o'qituvchilari va talabalar o'rtasida so'rovnoma o'tkazib buni bilib olamiz qani ketdik sizga bir ikkta savollarimiz bor edi yigirma yettinchi oktyabr qanday kunligini bilasizmi saylov bo'lib o'tadigan kun ha saylovlar kuni yigirma yettinchi oktyabr qanday kun saylov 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 kuni yigirma yettinchi oktyabr qanday kunligini bilasizmi ha bu kelajagimiz uchun saylanadigan saylov kuni saylov kuni chioktyabr o'zbekiston respublikasi oliy majlis qonunchilik palatasi va mahalliy kengashlar deputatlari saylovi kuni saylovda kimlar <laughs> ovoz <laughs> berish huquqiga ega emas o'n sakkiz yoshdan kichik bo'lgan demak hali pasport olmaganlar <laughs> <laughs> saylov huquqiga ega emas saylovda kimlar ovoz bera olmaydi saylovda o'n sakkiz yoshga yetmaganlar va o'zbekiston fuqarosi bo'lmagan insonlar ovoz ber bunday saylovlarda o'n sakkiz yoshga to'lmagan hamda o'zbekiston fuqarosi bo'lmagan shaxslar mana shunday siyosiy saylovlarga ishtirok eta olmaydi xabaringiz bormi hozirgi kunda respublikamizda saylovga qanday tarzda tayyorgarliklar ko'rilyapti hozirgi kunda mana shunday siyosiy saylovlar oldidan tubdan islohotlar o'tkazilib o'zgartirishlar kiritildi jumladan hozirgi kunda majoritar hamda proporsional usullarda ovoz berish yo'lga qo'yildi oldinlari saylovlar faqatgina majoritar usulda saylovlar saylovda ishtirok etilib ya'ni e, faqatgina mana shu partiya tanlanar edi hozir esa partiyaning o'zi hamda mana shu partiyaga nomzodlar alohida alohida saylanadi bu esa mana shu beshta partiyaning davlat tizimida ya'ni oldilariga qo'ygan dasturlari bo'yicha yanada takomillashib bir birlari bilan munosib tarzda bellashuvga olib keladi va bu albatta o'zbekistonning rivojlanishi uchun o'zining katta bir hissasini qo'shadi deb o'ylayman hop saylovda xalqqa nechog'lik afzalliklari bor bu saylovdan kutilayotgan natijalar juda ham katta deb hisoblayman chunki har bir partiya a'zosi o'zining oldiga besh yuzta maqsad qo'ygan ya'ni bu degani ikki yarim mingta maqsad va bu mana shu xalqimizning erkin farovon yashashi uchun duch kelgan muammolarga osongina yechim topishni taqozo etadi hamda barcha sohalarda tubdan izchil yangilanishlar rivojlanishlarni yaxshi va yangicha texnologik formulalar orqali yordam berishga yaqindan yordam beradi deb hisoblayman hamda mana shunday saylovlar o'z navbatida tadbirkorlarni qo'llab quvvatlash yana bundan tashqari ta'lim sohasida tubdan isloh etgan holatda ma'naviy ma'rifiy tashkiliy ishlarni yanada mustahkamlash sport sohasiga ya, yanada yaqindan yordam berish va ko'plab mana shunday sohalarga yaqindan yordam beradi deb o'ylayman eng asosiy <laughs> savoli kun savoli desa ham bo'ladi siz saylovga kelasizmi albatta yigirma yettinchi oktyabr kuni erta tongdan birinchilardan bo'lib saylovga qatnashaman